Ba'zi masalalar borki, biz Alloh subhanahu va taolodan o'sha narsalarni so'ramaymiz o'zi. Ey Robbim, iloyim, shunaqa o'zim nafas olib, o'zim nafas chiqarib turay deb duo qilganmizmi? Yo'q. Buni so'ramaymiz. Bu xuddi o'zidan bo'ladigan jarayon deb o'ylaymiz, lekin unday emas. Bu Allohning mehribonligi, Allohning marhamati. Bizni so'raganimizni ham beradi Alloh subhanahu va taolo. Bizni so'rashlik esimizdan chiqib qolgan narsalarni ham Alloh beraveradi. Shuning uchun ba'zi masalalar borki, o'sha masalalarda shoshma-shosharlikka yo'l qo'ymasligimiz kerak. Bemor bo'lib turibmizmi? Bemorlikni xohlamaymiz. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlari aytdilar, likulli da'in davaun dedilar. Har qanaqa dardga davo bor dedilar. Illal maut dedilar. Faqat maut, o'limga chora yo'q. Qaramaslikka chora yo'q. Qolgan hammasida payg'ambarimiz alayhisalom shu davolaninglar dedilar. Yo bo'ldi, shu kasallikni Alloh menga bergan ekan, davolanmayman deyishlikdan ham qaytarildi. Bandani faqat bandalik maqomida ushlashlik uchun mana shu ustimizdagi ba'zi o'zimizga aytamiz-ku, diskomfort deymiz-ku. Shu yoqmayroq turibdi. Birodarlar, oyog'ingizni tuflingiz siqayotgan bo'lsa ham xursand bo'lavering. Shu ham foydamiz asli. Biror bir holatda o'zimiz istamaydigan narsa bo'lyaptimi, bu ham foydamizki, bizni bandalik maqomimizni ushlab turishlik uchun. Bo'lmasa o'zimizdan ketib qolamiz. Oyog'imiz yerdan uzilib ketib qoladi. Shuni aytadi-da, boshing ko'kka yetib turadigan bo'lsa ham, oyog'ing yerda turaversin deydi. Boshimiz ko'kka yetadigan bo'lsa, bu yaxshi, lekin oyog'imiz yerdan uzilib ketib qoladigan bo'lsa, bu yomon. Endiki shu oyog'imizni yerda uzilmasligi uchun, Allohning oldida bandalik maqomida turishligimiz uchun ba'zi ishlarimizni o'xshamay turishligi, qarzdor bo'lib qolishligimiz, ishimizni oldinga qarab yurmasligi, boshqa bularni hammasida alhamdulillah desa, sekin-sekinlik bilan o'rniga tushib ketadi inshaalloh.